Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi обзор imizda 12 tali bagimamizni обзор qilib o'tamiz. Ko'rishlar mumkin, juda ham ajoyib, juda ham chiroyli bo'lgan bagimamiz. Обзор boshlashdan oldin eslatib o'tamiz. Videomizga like, videomizga комментарий, kanalimizga подписка, telefon raqamlarimiz 97 628 88 08, bemalol aloqaga chiqib ma'lumot olishlaring mumkin. Do'konimiz manzili Qo'qon, Farobiy bozori, 20-do'kon. Ko'rishlar mumkin, bu chaqisi bolgikali bo'ladi. Hammasi zarlari, gullari o'rni-o'rnida, durlari, toshlari, oyog'i hammasi o'rni-o'rnida. Ko'rishlar mumkin, bolgikali bo'ladi. Narxini videoni oxirida aytib o'tamiz. Ungacha yurikchani qizartirib qo'yasizlar degan umiddamiz. Xo'p, chaqisi набор ni ichida 8 dona bo'ladi. Qanti, qantini ko'rishlar mumkin. Qanti набор ni ichida 2 dona bo'ladi va 2 dona mevasi bo'ladi. Bu 12 tali bagimalarimizni narxini 590 mingdan qilib beramiz. Do'konimizga kelib, ushlab, sifatiga ishonch hosil qilib, xarid qilishlari mumkin. Sifati juda ham a'lo, hozirgi kundagi trendda sotilib turgan bagimalarimizdan biri. Доставка xizmatimiz mavjud emas. Do'konimizga kelib, ko'rib, ushlab, sifatiga ishonch hosil qilib, xarid qilishlaringni tavsiya qilamiz. Videomizga like, videomizga комментарий yozsalaring, bizning videolarimiz ko'proq inson ko'rishiga hissa qo'shgan bo'lasizlar. Rahmat, sog' salomat bo'linglar.